kimyo noldan to'plami oksidlanish qaytarilish reaksiyalari mavzusi tahlilini boshlaymiz Xo'p, birinchi tip birinchi savol temir metallida temirning oksidlanish darajasi nechaga teng demak e, temir metallida temir bu oddiy modda holida bo'lganligi uchun demak oddiy moddalarda barcha oddiy moddalarda oddiy moddalarda oksidlanish darajasi demak nolga teng bo'ladi shunda birinchi tip birinchi savolda a javob demak to'g'ri bo'ladi ya'ni bundan tashqari bo'lgan barcha oddiy moddalar oq ok fosfor bo'lsin kislorod bo'lsin boshqa bo'lsin baribir hammasida demak oksidlanish darajasi nolga teng bo'lib ketaveradi ikkinchi tip quyidagi moddalardan qaysi biri faqat oksidlovchi xususiyatga ega bo'lishi mumkin deydi de. ya'ni bularni ichida eng faqat o'ksidlovchi bo'lishi uchun misol uchun hozir bu yerda ftor nolda turibdi lekin buni minus biri ham bor <laughs> natriy nolda turibdi buni pilus biri ham borda oltin gugurt nolda turibdi buni minus ikkisi ham bor <laughs> pilyus ikkisi ham b oltisi ham bor lus to'rt ham bor <laughs> ho'p kislorod minus birda turibdi bu yerda ho'p buni minus ikkisi ham bor bu yerda bu noli ham bor demak ftor bu yerda faqat oksidlovchi bo'li shunda a javob to'g'ri bo'ladi Xo'p, natriy endi natriyni bundan keyin nimasi ham bor bu oshish kerak bu natriy faqat qaytaruvchi bo'lib bo'lalai oddiy modda natriy Xo'p, vodorod peroksidda kislorod minus bir bo'lsa bundan kichkinasi yambor, yambor. Bu, a, ham bor kattasi ham bor oraliq oksidlanish darajasi bo'lgandan keyin bu ham oksidlovchi ham qaytaruvchi bo'la biladi oltin ham xuddi shunday ya'ni ham oksidlovchi ham qaytaruvchi bo'la biladi demak bizda hozir bu tipimizda to'g'ri javob faqat qaytaruvchi bo'lsa ftor to'g'ri javob bo'ladi ho'p quyidagi jarayonlardan qaysi biri qaytarilish jarayoni hisoblanadi demak qaytarilish degani bu oksidlanish darajasi kamayishi bo'ladi Misal için karan, öz, öz makalamızda. Bir de marganiz pirisi 2'den marganiz pirisi yetti yaptı. Demek bu e, oksidlanış cereyonu bu. Oşu şey yaptı oksidlanış derece. Oksidlanış. 4, 2, 8, 1, 2, 3, plus 6'dan plus 3 bana bu kaytarılış boladı. Yani plus 6'dan bu plus 3 ke tamam düşü yaptı. Demek bu kaytarılış. Bir de plus 4'dan hmm, plus 7 ke. Bu yam oksidlanış misal için. Plus plus bu yerda plus uchdan 6 ga ketyapti bu ham oksidlanish shunda bizda to'g'ri javob bu yerda b javob bo'ladi qaytarilish jarayoni 3-chi tip ushbu reaksiyada kaliy bikromatning ekvivalent massasini hisoblang deydi Xo'p, demak birinchi o'rinda biz mana shu reaksiya tenglamasini elektron balans usulida tenglab olamiz va undan keyin Uh, oksidlovchining ekvivalentini hisoblasak uh, bo'ladi demak neytral muhitda borgan ekan bu neytral muhitda borsa uh, kaliy uh, gidroksid xrom uh, uch gidroksidi va uh, demak oltin gugurt hosil uh, bo'ladi endi bu yerda xrom uh, plus olti oksidlanish darajadan pilus uch oksidlanish darajaga o'tgan oltin gugurt esa -2 ikki oksidlanish darajadan nol oksidlanish darajaga o'tgan ho'p uh, shunda 2 dona xrom plus olti oksidlanish darajadan e, 2 dona xrom plyus uch oksidlanish darajaga o'tsa demak bu yerda plyus olti elektron olti yani elektron olgan bo'ladi Xo'p, oltin <coughs> gugurt minus ikki oksidlanish darajadan 0 oksidlanish darajaga o'tishi uchun 2 elektron bergan bo'ladi shunda 6 ga 2 bo'lsa umumiy bo'luvchi 6 bo'lib 6 ni 2 ga bo'lsak 3, 6 ni 6 ga bo'lsak 1. <laughs> ya'ni bir bir koysak, bir Hop, Hop, iki, üç, altı, bu yerga 1 qo'ysak bu yerga 2 qo'yamiz qo'yamiza shunda xrom 2 bo'ladi oltin gugurtni o'zgargan joyga 3 qo'yamiz Xo'p, endi kaliyimiz 2 bo'lgandan keyin bu yerga ham 2 qo'yamiz Xo'p, vodorodlarimiz 2 3 6 8 bo'lyapti bu tomonda shunda bu yerda 8 bo'lishi uchun 3 2 6 1 qo'yamiz demak bu yerga bir qo'ysak bo'ldi ya'ni vodorodimiz teng bo'ladi endi oksidlovchining yoki kaliy bexromatning ekvivalentini topishimiz uchun ya'ni bu olgan elektronlar soniga bo'linadi nisbiy molekulyar massasi demak buni nisbiy molekulyar massasi yetmish sakkizga demak bir yuz to'rtni qo'shsak bir yuz sakson ikki ikki yuz to'qson to'rtdi demak bu oltita elektron olyapti shuning uchun oltiga olgan elektronlar soniga bo'lamiz qaytaruvchiniki bo'lsa bergan elektronlar soniga bo'ladi shunda bu yerda qirq to'qqizga teng bo'ladi to'g'ri javob to'rtinchi tipda a javob to'g'ri bo'lyapti bizda ho'p quyidagi reaksiya oksidlanish qaytarilish reaksiyasining qaysi turiga kiradi deydi demak reaksiya tenglamasini yozib olamiz ho'p H3 po to'rt plyusdan demak suv hosil bo'lyapti hop demak azot uh, plus beshdan 4 to'rtga o'tyapti fosfor noldan uh, plus beshga o'tyapti demak bu jarayon uh, oksidlovchi ya'ni bu yerda nitrat kislota oksidlovchi bo'lgan <laughs> ho'p fosfor esa demak oshyapti oksidlanish darajasi bu qaytaruvchi bo'lgan demak oksidlovchi boshqa atom qaytaruvchi boshqa atom va bular boshqa boshqa molekulada joylashganligiga qaraganda bu molekulalararo oksidlanish qaytarilish reaksiyalariga kiradi demak a javob to'g'ri beshinchi tipda oltinchi tip quyidagi reaksiya tenglashtiring hamda oksidlovchining koeffitsiyentini aniqlang deydi ho'p demak reaksiya tenglamasini yozadigan bo'lsak mis plusdan nitrat kislota ho'p hosil bo'ladi mis ikki nitrati hop buyoqda eno plyusdan demak suv hosil bo'lyapti Endi mis bu yerda 0 dan +2 ga o'tyapti, azot +5 dan, demak +2 ga o'tyapti. Demak, mis 0 dan +2 ga o'tish uchun 2 ta elektron beradi. Azot +5 dan, demak, azot +2 ga o'tishligi uchun 3 ta elektron oladi. Shunda bu yerda 2 ga 3 qo'riladigan bo'lsa, almashib tushsa uchga ikki bo'ladi ya'ni azotni o'zgargan ge, joyiga ge, ikki a <laughs> e yo'q ikkinchisiga qo'ymaymiz hozircha bu yerga uch bu yerga ham uch bunga sakkiz e, suvni oldiga demak to'rt qo'ysak reaksiyamiz teng bo'ladi Biz bizga endi bu yerda mana bu <laughs> bu oksidlovchi bo'ladida ya'ni azotimiz oksidlovchi bo'ladi bu yerda I, mis esa qaytaruvchi bo'ladi bizda de, savolda demak oksidlovchining koeffitsientini toping degan demak oksidlovchini koeffitsienti sakkizga teng to'g'ri javob demak bu yerda s javob agar qaytaruvchining koeffitsienti deganda bu mana bu misni oldidagi nimani koeffitsientda so'ragan bo'lardi to'g'ri javob shunda sakkiz s javob bo'ladi ho'p yettinchi tip <coughs> ushbu reaksiya bo'yicha to'qson ikki gram qaytaruvchi oksidlangan bo'lsa necha gramm demak suv hosil bo'lgan ho'p <coughs> reaksiya tenglamasini yozamiz benzol halqasi bilan yozish kerak edi buni xop shunday yozaveramiz plus kaliy permanganati plus sulfat kislotasi keyin kislota chiqadi mana bda bu kislotanichi tushunurroq bo'lishligi uchun ho'p kaliy sulfati marganes sulfati va demak suv hosil bo'lyapti endi bu yerda nima uglerod oksidlanish darajasi minus uchga teng bu yerda ikkita <laughs> bu elektron bunga ikkita elektron bunga shunda bu yer plyus besh bo'lyapti plyus uch bo'lyapti marganes plyus yettidan marganes plyus ikkiga o'tyapti boshqa demak bizda o'zgarish yo'q demak bitta uglerod minus uchdan bitta uglerod plus uchga o'tyapti demak bu yerda oltita elektron beryapti bu marganes demak plus yettidan marganes demak plus ikkiga o'tyapti shunda bu 5 beshta elektron olyapti oltiga besh bo'rladigan bo'lsa aylanib tushsa bu yerga besh bu yerga olti bo'ladi va marganesni o'zgargan ge joyga 6 qo'ysak bu yoqqa <laughs> ham olti bo'ladi shunda kaliyimiz olti bo'ldiku bu yoqda 6 bo'lishi uchun bu yerga uch qo'yamiz ho'p uglerodni o'zgargan joyga besh qo'ysak bu tomonga ham besh qo'yamiz ho'p endi bu tomonda o'ng tomonda sulfatlar to'qqizta bo'lyapti bu <coughs> yerda esa bitta shunda bu yerga to'qqiz qo'ysak bo'ladi endi suvni oldiga biz koeffitsient qo'yishimiz kerak buni albatta vodorodlarni tenglashdan qo'yamiz endi chap tomonda qirq to'qqizning ellik sakkizta vodorod bo'lyapti chap tomonda hop bu yoqda o'ttiz o'ttizta bo'lyapti shunda yigirma sakkizta yetmayapti bizga yigirma sakkiz bo'ladigan bo'lsa bu yerga demak o'n to'rt qo'ysak bo'ladi ya'ni o'n to'rtta suv bo'ladi endi tekshirishda kisloroddan tekshirsak bo'ladi ya'ni o'n beshni to'rtga ko'paytirsak oltmishta kislorod chap tomonda bo'ladi o'n hozir yigirma o'n bo'lsa bu yerda keyingisida bu o'ttiz 36 o'n to'rt to'g'ri demak reaksiyamiz to'g'ri tenglandi endi savol shartiga ko'ra bu yerda uglerod ya'ni uglerod turgan molekula bu yerda qaytaruvchi ya'ni oksidlanish darajasi ortayotgan bo'lsa qaytaruvchi bo'ladi oksidlanish darajasi kamayayotgan bo'lsa bu oksidlovchi bo'ladi ho'p demak to'qson ikki gramm qaytaruvchi bo'lsa bsqo'n beshni to'qson ikki ko'paytirib besh shunda bu yer to'rt yuz oltmish bo'ladi molekulyar massasi hop suvni massasini hisoblashimiz kerak suvni masi o'n to'rtta suvimiz ikki yuz ellik ikkiga teng bo'ladi va proporsiya asosida mana bu yerdagi demak suvni massasini topamiz ikki yuz ellik ikkini to'qson ikkiga ko'paytirib bo'lamiz demak to'rt yuz oltmishga natijada a moli ekan uzr uzr bu yerda molini so'ragan bo'lsa 14 ni qo'yamiz koeffitsient bo'ladi suvni molini so'rabdi 92 ni <laughs> 14 ga ko'paytirib 460 ga bo'lsak demak ikki butun o'nda sakkiz mol suv ajraladi bu yerda va to'g'ri javob a bo'ladi sakkizinchi deb hop ushbu reaksiya bo'yicha oksidlovchi va qaytaruvchilarning massa farqi o'ttiz beshta ellik sakkiz gramm bo'lsa necha gramm suv hosil bo'lgan degan savol ekan ho'p bu reaksiyani bu masalani ishlash uchun albatta birinchi o'rinda mana shu reaksiya tenglamasini tenglashtirib olishimiz kerak bo'ladi albatta elektron balans usulida e, buni tenglashtiramiz sulfat kislota demak no 2 hop plus suv bo'lsa Xo'p, <laughs> bu yerda fosfor 0, bu ham 0. Xo'p, fosfor buyoqda plyus 5, bu yerda plyus olti azot plus dan, demak bu yerda 4 ga o'tyapti demak 4 ta fosfor 0 dan demak 4 ta fosfor plus 5 ga o'tyapti. Buning uchun albatta 20 ta elektron beradi. Xo'p, 7 ta fosfor oltin gugurt 0 dan, xo'p, demak 7 ta fosfor oltin gugurt plus 6 ga o'tyapti. Demak buning uchun 42 ta elektron beradi. Va bir e, ta azot plus 5 dan ta azot plus 4 ga o'tyapti. Bunun için bir elektron oladı. ho'p bular <laughs> ikkalasi qo'shiladigan <laughs> bo'lsa 62 ga 1 bo'ladi va almashtirib tushadigan bo'lsa bu yerda 1 bu yoqda 62 ikki bo'ladi demak azotni bu yerga 62 ikki bo'lsa ho'p bu yerga ham 62. ikki bu yerga 1, bunga 4, bunga 7 qo'yamiz shunda chap tarafda 62 ta vodorod bo'lsa 12 tasi bu yoqda <laughs> 14 tasi bu yoqda o'n ikki o'n to'rt bo'lsa yigirma olti shunda oltmish ikkini ayirsak o'ttiz olti qoladi va e, demak o'n sakkizta suv bo'ladi endi kislo hammasini oldiga koeffitsient qo'yib bo'ldik e, kislorodlardan tekshiramiz chap tomonda bir yuz sakson oltita kislorod bor ho'p o'n e birni to'rtga ko'paytirsak bir yuz qirq to'rt bo'ladi hop e, n o' ikkida bir yuz oltmish sakkiz va o'n sakkizgi qo'ysak bir yuz sakson olti demak reaksiyamiz teng va bu yerda oksidlanish darajasi ortayotgan bo'lsa bular birinchi p to'rt s yetti molekulamiz qaytaruvchi bo'ladi nitrat kislotamiz oksidlovchi bo'ladi <laughs> ho'p endi qarang bundan misol uchun bir x mol oladigan bo'lsak ho'p bundan shunda oltmish ikki mol olamiz koeffitsientga moslabchi <laughs> oksidlovchi va qaytaruvchining massa farqi. Demak, oksidlovchining massa farqi desa massasi nitratning massasi endi 62 ni ben betirdik, 62 ga bo'lsak 3906x chiqadi. Bu qanday chiqdi desa, 62x ni mana bu 8 ga ko'paytirdik, 63 ga. Shunda ajiramiz 31 ni 4 ga bo'lsak 124, 7 ni 32 ga ko'paytirsak 348x qirq bu yerda shunda 18 x mol suv hosil bo'ladida va bu yerda o'ttiz besh butun ellik sakkiz hosil bo'lishi kerak shunda demak o'ttiz x chiqadi bu bu yerda esa o'ttiz besh butun yuzda ellik sakkiz bo'ladi va iximiz shunda nol butun yuzda molga teng bo'ladi ho'p endi ıı, biz suvni massasini hisoblashimiz kerak <coughs> suvni massasini hisoblashimiz uchun birinchi suvni moli kerak bizga. ya'ni 0.01 ni 18 ga ko'paytirsak suvni mo'li kelib chiqadi chunki koeffitsiyen 18 da. keyin uni massasini topish uchun yana 18 ga ko'paytiramiz emeriga shunda nol butun nol birni o'n keyin yana 18 ga ko'paytiramiz 3.24 butun gram demak suv hosil bo'ladi va bu savolda to'g'ri javob demak a javob bo'ladi